Bugün Moskva'daki Uzbekistanliklarning vatandosh jamiyati rahbari Usmonali Baratovning ozod nazari. Assalomu alaykum Usmonali aka. Va alaykum assalom aka. Rossiya bo'yicha mavzular to'planib qoldi. O'zbekistonlik mehnat muhojirlariga bevosita ta'siri bor mavzular. Siz bilan rossiyaliklarni qurol olib yurish huquqi to'g'risida ham gaplashamiz. Rossiya hukumati raisi Dmitriy Medvedev kuni kecha o'qotar qurol olib yurishga ruxsat beruvchi qarorni imzoladi, lekin undan oldin bir boshqa mavzu, dolzarb mavzu. 1 yanvardan boshlab mehnat muhojirlari, shu jumladan o'zbekistonlik mehnat muhojirlari faqat va faqat patent olib, patent sotib olib ishlashlari mumkin. Bu haqda materialimiz kecha e'lon qildik. Tinglovchilarimiz agar qiziqsalar, saytimizga kirib bilishlari mumkin. Patent bilan bog'liq har bir masalani iloji boricha aniq tiniq yoritishga harakat qildik. Endi sizdan so'ramoqchi bo'lganim, shu yangi tartibni nimasi yaxshi-yu, nimasi yomon? Endi yaxshi tomoni shuki, agar patent olib, patentdan bir yildan ko'p ishlagan bo'lsa va buni muddatini cho'zgan bo'lsa, endi Rossiyadan chiqib kirishni hojati bo'lmaydi. Oldin bir yil yurib, ishlar ruxsatnomasi bo'lsa ham chiqib kirishga to'g'ri keladi. Endi bu bo'lmaydi. Yana yaxshi tomonlari shuki, patentlar bilan yuridik shaxslarda ishlasa bo'ladi. Bu ikkita yaxshi tomonlarimiz. Demak, patent bir yilga beriladi va faqat yana bir marta uzaytirish mumkin, yana bir yilga. Agar uzaytiradigan bo'lsa, Rossiyadan chiqib kelishga zarurat bo'lmaydimi? Xuddi shunday, zarurat bo'lmaydi. Minglab O'zbekiston vatandoshlarimiz Ukraina chegarasiga borib kelardi, edi juda qiyinchilikdan azobdan chiqib kelardi. Shu bo'lmaydi. Bu yaxshi tomoni. Yomon tomoni nima? Yomon tomoni ham borki, bu yerda endi shu patent olish uchun 3 ta imtihon topshirish kerak. Rus tilidan 800 ta so'z egzamin topshirish kerak, test egzamin 2-chi Rossiya tarixidan va 3-chi Rossiya qonunchiligi asoslaridan 3 ta imtihon topshirib, shunga sertifikat olish kerak. Bu pul 5-6 mingga rublga, shu ham minus. Bu yomon tomoni. 5-6 ming rubl bu rasmiy narximi imtihonni yoki? Yo'q, men taxmin aytyapman. Bu litsenziya shunga litsenziya olgan ba'zi bu nimalar bor, universitet institutlar bor, shular o'zining narxini qo'yadi, nimaga qarab, bozor talabiga qarab. Men o'zimcha taxmin aytyapman, 3000dan 5000gacha taxmini shuning orasida kuchda kerak deb men o'zimcha taxmin aytyapman. Nimaga asoslanib bunday taxmin qilyapsiz? Bozorsa, endi nimaga desangiz, o'zi hozir ham o'sha 1 sentyabrdan buyon bor shunaqa talab, ba'zi bir направленияga, shakarda ishlayotganlarga, savdoda ishlayotganlarga ular sertifikat olyapti, taxminan shu narx asosida olyapti. Yana bitta hujjatni aytib qo'yaylik, doktordan spravka kerak ekan salomatligi to'g'risida. Ha, u tibbiy ko'rikdan o'tish kerak. U hozir ham o'tib kelyapti, ishga ruxsatnoma olayotganda. Endi bundan tashqari yana страховой полис ham sotib olish kerak. O'sha ish davriga, yarim yilga ishlagan bo'lsa, yarim yilga, 3 oyga bo'lsa, 3 oyga, 1 yilga bo'lsa, 1 yilga shu страховой полис o'zi obligatsiyani basu, ammo shuni majburiy qilib qo'ydi страховой полисga. Right. Kecha men o'zim material tayyorladim. Men ko'rgan manbalarda unaqa sug'urta polisi haqida gap yo'q edi. Endi men shu nimani o'qidim, shu Gosdumani chiqargan shu preferizmni shu narsa deyilgan. Bu o'zi dobrovolni deyilganmi? Dobrovolni prinuditelni bo'lyapti. Demak, 3 ta hujjat. Patent olish uchun 3 ta hujjat bo'lish kerak. Doktordan spravka, sertifikat, rus tilini va rus madaniyati, Rossiya madaniyatini bilishini tasdiqlovchi sertifikat hamda sug'urta polisi. To'g'ri. Undan tashqari patentga endi pul to'laydi. Hozirgi kungacha endi 1216 so'm to'layotgan bo'lsa bir oyga. Endi bu to'lov har xil bo'ladi. Rossiya bo'yicha bitta yagona narx bo'lmaydi. Ishga talabga qarab. Misol Sibirda patent bepul bo'lishi mumkin. Ammo Moskva va Sankt-Peterburgda narxi baland bo'lishi mumkin. Bu shu zaruriyatga qarab shu narxni qo'yadi shu mahalliy regionda rahbarlar. Moskva bo'yicha patent narxi oyiga 5000 rubl atrofida bo'lishi to'g'risida
Tunov kuni Moskva shahar hokimiyatini vakili Ria Novosti'ga aytgan ekan, uni ham kechagi materialimizda berdik. Demak, oyiga 5000 rubl. Bu o'zbekistonlik mehnat migranti uchun qanchalik katta pul oyiga 5000 rubl faqat patent olish uchun to'lashi? Bu katta pul. Agar bu har oyda bo'ladigan bo'lsa, endi mehnat muhojiri bu yerda taxminan 20-25-30 mingga o'xshab pul olayotgan bo'lsa, u bundan chiqdi, bu juda katta miqdorda pul bo'lyapti. O'shaning uchun hali Moskva, Sankt-Peterburgga mehnat muhojirlari soni kamayasin deb narxni baland qilgan joy bo'lsa kerak, Sibirga, o'sha nimaga, Ural diyoriga borib ishlasin deb shunaqa siyosat olib boryapti Rossiya hukumati. Endi patent bo'yicha menimcha yetarlicha ma'lumotni berdik. Kechagi materialimiz mana hozirgi suhbat pul masalasiga kelib taqaldi. Ba'zi ma'lumotlarga qaraganda bu yil Ukraina bo'hroni mehnat migrantlarini mamlakatga pul jo'natish imkoniyatlarini keskin cheklagan. Masalan, joriy yilni birinchi choragida bu yil dastlabki 3 oyda o'zbekistonliklar Rossiyadan 924 million dollar jo'natibdi. Bu o'tgan yilni o'sha davriga qaraganda 30%ga oz ekan. O'tgan yili 13-chi yilni birinchi choragida 1 milliard 350 million jo'natishgan ekan. Endi bu Ukraina bo'hroni avj olayotgan yilni boshidagi vaziyat, keyin bo'hron ancha kuchayib ketdi, undan keyin mana rubl qadrsizlanib ketdi. Shu kunlardagi ahvol mutlaqo og'ir bo'lsa kerak. Gap so'ri bu sanksiyalarda ta'siri ham bo'ldi. Narxlar bu yerda oshib, inflyatsiya bo'lib, rubl narxi pasayib, dollar narxi oshgan sababli biz o'zbekistonliklar O'zbekistonga faqat dollar jo'natishimiz mumkin. 300 dollar jo'natayotgan bo'lgan bo'lsa oldin, shu 300 dollar hozir 200 dollarga tushdi. 100 dollar havoga uchib ketyapti hozir biz mehnat muhojirlar. Rublni jo'natolmaydi. Albatta dollar sotib olish kerak. Mana Tojikiston hukumati yaxshi qilgan Rossiya bilan rubl o'tkazish mumkin. Bizda O'zbekistonda shu narsadan mahrum. A rubl jo'natib bo'lmaydimi O'zbekistonga? Yo'q. Endi qara, mana bank hisobidan shot ochib jo'natib bo'ladi-yu, endi biz ozgina texnik qiyinchiliklar bor. U yerda bankda shot ochib, bu yerda bankda shot ochib, yuridik shaxslar va jismoniy shaxslar qiladi. Unda qanaqadir bir qanaqa texnik muammolar bo'lgani uchun bu rivojlanib ketolmayapti bu yo'l. Endi rublni qadrsizlanib ketishi, o'zbekistonliklar O'zbekistonga jo'natayotgan pullarni kamayib ketgani, siz ikkalamiz o'tirib olib bu yerda gapirsak ham, gapirmasak ham tinglovchi biladi, o'zi ham biladi. Shu munosabat bilan men o'zbekistonlik mehnat muhojirini, shu Moskvada yurgan mehnat muhojirini kayfiyati qandayligiga qiziqyapman-da. Kayfiyati juda yomon. Nimaga desangiz, mana shu yangi qonun yanvardan kuchga kirgani zapret viz degan. Shu zapret vizdan hozir 1 milliondan oshiq mehnat muhojirlar bu Tojikistonlik, Qirg'iziston, O'zbekiston, Ukrainalar man etildi. Bundan tashqari zapret vizdan tashqari vodvoreniyasi yoki deportatsiyasi shular ham sonni ko'paytirib hozir taxminan mana hozir bugun ham gaplashdim 15% hozir mana shu yerda yurgan mehnat muhojirlar biz o'zbekistonlik uyga ketishdan qo'rqib turibdi chiqib ketsak kirolmay qolamiz Rossiyaga deb nelegal holatga o'tishga tayyor bo'lib turishibdi bola chaqani boqish kerak chiqsa kirolmaydi o'zbekistonda ish yo'q qiyin Sanksiyalar tufayli Rossiya iqtisodiyoti ancha abjorlashayotgani to'g'risida ma'lumotlar bot-bot chiqib turibdi. Mehnat migranti uchun ish topish imkoniyatlari cheklangani yo'qmi hozircha Moskvada? Ish beruvchilar o'zi cheklagan yo'q, ammo ularga nisbatan katta sanksiyalar bor. Moskva, Sankt-Peterburgda 400 mingdan 1 milliongacha, boshqa bir viloyatlarda 250 mingdan 1 milliongacha shtraf agar ular ishga ruxsatnoma olmasdan ishlayotgan bo'lsa. Ammo ishga ruxsatnoma bu kvotalik. Kvota soni chegaralangan. Nachoqada nimaga qaynga qo'shib, patrenga taxminan anamanasidan 1000 dollarga tushadi u kvotani sotib olishga. Daje mana prezident sovetni a'zosi o'zining ishchisiga bir dona ishchisiga ham Svetlana Gamushkina olinadi qonun yo'l bilan. O'sha yerda patrenikka o'sha 30 mingdan atrofiga sarflab, o'zining bitta xodimiga shunaqa
işte Rusya'nın bu satılandı. Putin de Sovyetin azası, Svetlana gelmiş ki. Kazak Sovyetin'in gayesi. Hop. Şimdi tinoçilerimizden bir savol var. Eğer siz bilseyiz şu savolunun cevabını verin. Dekabr ayıda razrişenye narabotu kılıp alsam, kelasiyil bemalol yura olamam mı? Ya ki patent kılgeni yakşı mı? İlacı bolsa şu hakta malumat birsengiz deyip, Eldar degen yigit yazıptı Rusya'dan. Yaxshi savol hozir mana shu savolga javob. Agar mana shu 15-yil gacha razishayni narobati qilib olgan bo'lsa, bu yangi qonunda aytilyapti, o'sha razishayni narobati muddati, ya'ni 1 yil tugaguncha bemalol ishlasa bo'laveradi. Tashda bu olingan razishayni narobatiga kuymaydi. Mana shu 15-yil gacha olingan bemalol ishlaveradi. Ammo patentlarda fizikada ularni cho'zdirmaydi. Bunu yangi patent olish kerak. Mana shu patentda qalishga navbat bu yerda farqi bor. Xo'p, keling endi mutlaqo bir boshqa mavzuga o'taylik. Rossiya. Ya bitta masalasi 30 kun ichida hujjatlarni topshirish kerak. Bu hayronman. Bu shu doktorlardan o'tish egzaminlarni topshirib, shularni dokumentlarni terib 30 kunda. Bu masalan hozir ulguradimi? Bu katta savol bo'lib qolyapti. Xo'p, keling endi boshqa bir mavzuga o'taylik. Mehnat muhojirlarining xavfsizligi mavzui. Rossiya hukumati raisi Dmitriy Medvedev 8 noyabr kuni imzolagan ekan, lekin jamoatchilikka 18 noyabr kuni ma'lum bo'ldi. Rossiyaliklarni yonida o'q otar qurol olib yurishiga oid qaror. Medvedev imzolagan qarorga ko'ra bundan buyon rossiyaliklar nafaqat ov uchun, nafaqat sport o'yinlari uchun, nafaqat har xil treningovkalar uchun, balki o'z-o'zini himoyalash uchun ham yonida o'q otar qurol olib yurishi mumkin emish. Qanday zarurat bor? Mana siz bir necha yillardan beri Rossiyada yashaysiz, mana shunday qarorga. Bu noto'g'ri tushuncha, o'zini himoya qilish uchun qurolni eskidan olib yurish haqli edi. Bu qonunga oydinlashtirish kiritildi, texnik oydinlashtirish. O'zi eskidan bir necha yillardan buyon travmatik qurolni olib yurish mumkin. Travmatik qurol bo'yicha Rossiya Ichki ishlar vazirligini bir e'lon qilgan ma'lumotini aytib qo'yay. Demak, 2014-yilni boshigacha Rossiyada hammasi bo'lib fuqarolar 730 mingta travmatik pistolet sotib olibdi. Xo'p, mana siz aytyapsiz, texnik o'zgarish deyapsiz. Nimasi o'zgargan? Asosiy ikkita joyi. Bu qurolni o'qni chiqish energiyasini chegaralab qo'ydi. 91 joyl kuchga ega qilib, bundan katta bo'lmasligi kirib shuni oydinlashtirib qo'ydi. Bu o'qni chiqish kuchi deb tushuntirsa bo'ladi. O'sha o'qotar topqanchadan yoki o'sha mitqadan chiqish kuchi 91 joyl, bundan oshmasligi kerak. Endi joyl, keling joyl poyllar bilan tinglovchini boshini qotirmaylik. Mana Medvedev, to'xtang. Medvedev, oddiy narsani ayting. Medvedev imzolagan qaror kuchi kirdi mana. Shundan keyin Moskvada ketayotgan mehnat muhojiri oldidan kelayotgan rossiyalikni cho'ntagida pistolet bor, o'q otadigan pistolet bor deb gumon qismmi, qilmasinmi? Uni peshanasi yozib qo'ymagan. To'g'ri, peshanasi yozib qo'ymagan. Xo'p, savolni boshqacha qo'yay bo'lmasa. O'sha rossiyalik shu Medvedevni qaroridan keyin cho'ntagiga pistolet solib olishi mumkinmi, mumkin emasmi? Solib yurganlar shu kungacha 10-15 yildan beri solib yuribdi. Ichida qonun degan bor, noqonuniy solib yurganlar. Yo'q, men uni ko'chabonlarni aytmayapman. Ko'chabonlarni aytmayapman. Oddiy masalan, injener o'zini o'zi himoya qilish uchun pistolet solib yurishi mumkinmi, mumkin emasmi? Bu qonun eskidan 10-15 yildan beri solib yurish mumkin ekan. Bu hozir yangi keltirgan oydinlashtirishda men tushuntirmoqchiman, hali birinchi aytganimda 91 joy edi va yana bitta oydinlashtirish kerak edi. O'qotar qurol, sport o'qotar qurollar bo'yicha va otuv bo'yicha mashg'ulotlar haqida ta'sirga solindi. Ya'ni bu degani bu qurollarni o'zini himoya qilib olish uchun man etildi degan joyi bor. Bularni o'zini ko'chada ko'tarib yurish mumkin emas, o'zini himoya qilish uchun. Ammo deyilgan bu yerda bu qurollarni
uyda tegishli ruxsatnoma olgandan keyin o'zini himoya qilishni saqlash mumkin deyilgan. Mana shuni ikkita joyini oydinlashtirib kirgizib qo'ydi. Ha, mana kecha, kecha yo'q, o'zi yo'q, Medvedevni imzolagan qaror to'g'risidagi xabarlarda, boya men aytganim edi, o'sha Moskvalik oddiy injener cho'ntagiga pistolet o'q otadigan pistolet, travmatikmi emas, o'q otadigan pistolet sotib yurishi mumkin degan xabarlar paydo bo'ldi. Kecha İçki İşler Vazirliği o'zicha bir tushuntirma berdi, siz aytayotgan gaplarni. Demak, rossiyalik qurolni uyida yoki dachasida saqlashi mumkin, mashinasida olib yurishi mumkin, lekin qurol g'ilofning ichida bo'lish kerak va o'qlanmagan bo'lish kerak, deb İçki İşler Vazirliği tushuntirma berdi. To'g'ri, to'g'ri. Lekin mana siz rossiyalik emas, xuddi shunday talablar bilan mashinangizda qurol olib yurishingiz mumkinmi? Chetillatilgan edi belgilab qo'yilgan shu qarorda, sport quroli, o'q quroliga edi belgilangan, chetillatilgan mumkin bunaqa qurolni transportirovka qilish, davlatga olib kelish, olib chiqish, ammo edi ko'rsatib qo'yilgan qanaqa yo'llar bilan, soni, patrullarni soni, qurolni soni, shularni belgilab qo'yilgan, shu aniqlik kiritilgan. Ha, xo'p. Eng oxirgi savol. Siz, xo'p, o'qotar qurol demaylik, travmatik pistolet olib yurishga, yoningizda olib yurishga sizni Moskvada ehtiyojingiz bormi, yo'qmi? Men ruxsatnoma olganimga u ko'p yillar bo'ldi. Uyimda yotibdi shu ruxsat, shu travmatikka ham, OMK'ga ham. Ammo shunga ehtiyoj bo'lmagan uchun boshim og'ritmay olmadim ham shu harakatdan uzoqroq yuray deb. 2 yil Afg'onistonda avtomatik qurollar yurganman, 81-82 yili shu ko'yni mayditirkan, shuni olmadim ham, shu bir narsa kalxoga uchramay deb qog'ozi yotib turib sotlama, kerak emas Moskvada, haqidan da video kamera, metro, odam ko'p, bunga ehtiyoj yo'q deb hisoblayman. Tamam, o'zbekistonliklarning Moskvadagi vatandosh jamiyati rahbari Usmonali Baratovning ozod nazari edi. Rahmat sizga. Salomat bo'ling.